Sufyon Savriydan bir adam kelib, meni qalbim kasal bo'lib qoldi, menga bir dori tayin qilib bersiz deganida quyidagi so'zlar aytdi. Diqqat qilinglar, ikki marta qaytar o'qib beraman. Sufyon Savri bu qalbim kasal deb kelgan odamga shunday dedi. Ixlos tomirini oling, ustiga sabr baklaridan tashlang. Unga tavozi sharbatini qo'ying. Bularda hammasini taqvo ishiga joylab qilingan gunohlardan bo'lgan mahzunlik o'tini yoqing. Uni rozgo'lik qo'li bilan olib, istig'for idishiga qo'yingda, xudo joyligi bilan iste'mol qiling. Qaytarish kerak ekanmi bir marta? Ixlos tomirini oling. Ustiga sabr barglaridan tashlang. Tavozu sharbatidan quying. Bularda hammasini taqvo idishiga joylab, qilingan gunohlardan bo'lgan mahzunlik o'tini yoqing. So'ngra uni rozgo'lik qo'li bilan olib, istig'for ichiga qo'yib, xudo joyligi bilan iste'mol qiling. Aptekada bormi bular? Attorlarda bormi bu dorilar? Qayerda bor bu dorilar? Bu haligi shu aytilgan narsalar bormi? Qayerda bor bu narsalar? Qayerda bor? Ilm majlisida bor. Masjidda bor, madrasada bor. Allohning zikri bo'ladigan majlisda bor. Bu inson qalbini kasal bo'lganiga bilib kelib gapiryapti. Ha bunaqa kasal emas, qalbi o'lgan qancha odamlar bor yuribdi. Otasini so'yishi ham ta'sir qilmaydi, odamlarni la'nat aytishligi ham shunday xijolat qilmaydi, xoramni qo'rqmay yuradi, qalb o'lib bo'lgan. Payg'ambarimiz aytib turibdi. Robbisini eslaydigan, eslamaydigan odam misoli tirik bilan u o'lik, bilmaydi o'likligini faqat. Yana sizga qarab rahmi keladi haligini bechoralar deydi. O'zlarini qiynab roza tutyapti deydi. O'zlarini qiynab deydi, namozga boryapti deydi. O'lik bular. Garchi tirik yurgan bo'lsa. Siz bilan bizni ishimizda bo'lgan bo'shliq, bo'sh vaqtdan bu nafsni bo'shligi. Nafsni porg'ligi. Nafs shunday narsaki, birodarlar, agar biz uni jilovlab, tezda bo'yin sindirib olmasak, albatta biz ustimizga chiqib bizni bo'yin sindirib oladi. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima robbi. Nafs agar Parvardigorimning o'zi rahm qilmasa, albatta barcha yomonliklarga buyurguchidir. Dar haqiqat Parvardigorim mehri mag'firatli va mehribondir. Nafs faqat yomonlikka buyurib turadi. Nafs faqat gunohga buyuradi. Bu nafsning tabiati. Yoshlar qachon aynaydi? Yoshlar bekor qolsa aynaydi. Agar ilm bilan ovora bo'lsa, bir yo'l. Agar ilm o'qimayotgan bo'lsa, mehnat bilan ovora bo'lsin. Bekor qolgandan chiqadi aynishlik. O'g'irlik, giyohvandlik, boshqa mayda shunday gunohlarni hammasi nimadan? Bekorchilikdan kelib chiqadi. Bekorlikdan kelib chiqadi gunohlar. Inson yo ilm bilan, ibodat bilan, yo bir mehnat bilan ovora bo'lib turishligi kerak. Va nafsin va man sawaha fa alhamaha fujuraha va taqwaha. Qad aflaha man zakkaha va qad khaba man dassaha. Alloh taolo bizi nafsimizni nimaligini bizga o'rgatyapti. Diqqat qilaylik. Jonga va uni raso qilib yaratgan, unga fisq-fujurni ham, taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasamki, dar haqiqat uni nafsini poklagan kishi najot topdi va uni jonini fisq-fujuri bilan ko'mir tashlagan kimsa nomurod bo'ldi, baxtsiz bo'ldi. Nafs shunaqa narsaki, savob qilish ham qo'lidan keladi, Alloh ilhom bergan. Gunoh qilish ham qo'lidan keladi, ilhom bergan. Endi nafsni qaysi tomonga burishlik siz bilan biz ixtiyorimizda. Nafsni ulamolar emizikli bolaga o'xshatadi. 2 yil enasini emgan balani sutdan chiqarganda 2-3 kun yig'laydi. Istima kiradi va hokazo. Balani joni qiylanayapti deb onasi emizsa maktabga borguncha emadi. Endi shu 2 kun 3 kun qiylanganiga sabr qilinsa, hali bola ko'nikib ketadi. Sigaret tashlamayotgan akalar sizlarni qo'poq qilayotganda haligi zaifligingiz xullas. Haligi ruhiylarda zaifligi, yumshoq qilib aytsam. O'zingizlarni yengishlikni xohlamayotganligingiz, salobiyligingiz bunday chatganda. Onalarda tug'iliblar, emib ustidan ajrab o'lmadinglar u. Unga nimaga sabr qildinglar aytaymi? Chunki sizlarda ixtiyoringlar yo'q edi yo'da. Ajratib qo'yishdi, siz qo'lingizdan ishlasa kelmas edi, yig'lashda kelar edi. Endi bu safar ixtiyorni berib qo'ysa, qani nafsingni tarbiyala olasanmi desa, unga nimamiz yetmayapti? Quvvatimiz yetmayapti.
Sigaretda haramiyga ulamolar ijmo qilib bo'lgan birodarlar. Sigaret harom narsa. Tahorat sindiradimi, sindirmaydi deb so'ramanglar. Sigaret harom narsa. Aroqdan bitta farqi, aroq Qur'onda kelgan, haromdir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda kelgan haromdir. Shu sigaret bu keyingi davrda chiqqanligi uchun yo'q. Agar bo'lganda uni ham harom deyilsa kerak edi. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Bas ana o'shanda kim hayotda dunyoda kufr isyon bilan tug'yonga tushgan va hayotda dunyoni oxiratdan ustun qo'ygan bo'lsa, u holda faqat jahannamgina uning uchun joy bo'lur. Ya'ni tug'yonga ketsa, hayotda dunyoda oxiratdan ustun qo'ysa. Endi davomida va amma man xofa maqoma robbihi va nahana nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Endi kim hayotda dunyodalik paytida qiyomat kuni mahshargohda Parvardigorning huzurida turishi hisob-kitobdan qo'rqgan bo'lsa, o'zini nafsini havodan qaytargan bo'lsa, albatta jannat uning joyi bo'ladi. Insonda aqli bo'shligi, aqlining yo'qligi o'zini vaqtidan unumli foydalanishidan to'sadi. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ular kofirlar yana aytishdiki, agar bizlar ogohlantiruvchi payg'ambarning so'zlarini tinglab, aql yurgizguchi bo'lganimizda do'zax egalari qatorida bo'lmas edik. Aqli bo'lmagan ekan. Agar biz aqlimizni ishlatganimizda jahannam ahllaridan bo'lmas edik. Aqlimizni ishlatib turib payg'ambarga kelganimizda mana shu hasrat nadomatda qolmasdik, deyapti. Insonlar shunchalik ahmoq bo'ladimi deysiz? Alloh taolo javobini aytib turibdi bu yerda. Odamlar o'zini vaqtini to'g'ri sarflab, vaqtidan unumli foydalanishligi uchun to'sadigan ishlardan bittasi aqlni kamligi. Endi bolangiz aqli kamlik qilib, o'sha o'ziga foydali bo'lgan ishni qilmayaptimi? Indamayotgan otani aqli kaltak.